Axir biz Rasulullohdan hozir 1400 yil uzoqlashib ketdik. O'rganayotgan narsamiz o'zi rostdan Rasulullohni dinimi? Yo bir chaypa borilgan, chayqab borilgan dinmi u? Qancha bitta toifalar chiqib ketdi oradan. A shuni aniqlab olish uchun javon-javon kitob o'qishga majburmiz biz. Uzoqlashib ketdik biz risolat zamonida. Bilish kerakki odam yurgan yo'li o'zi to'g'ri yo'lmi? Hayotda to'rtta narsa bilan yashab bo'lmaydi-ku. Namoz o'zi zakot bilan. Ibodatun somit aytadilar. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan aytganlarini eshitganman. 5 mahal namoz Alloh bandalariga uni farz qilgan deganlar. Kim 5 mahal namozni olib kelsa, ya'ni qiyomatda shu 5 mahal namoz bilan kelsa, ulardan birortasini noqis qilmagan bo'lsa, ularga haqqiga yengil qaramagan bo'lsa, Alloh unga qiyomat kunida uni jannatga kirgizishlikka ahd beradi deganlar. Kim agar 5 mahal namozdan birortasini namoz haqqiga yengil qarab noqis qilib kelsa qiyomatda, uni Alloh huzurida ahdi bo'lmaydi. Agar xohlasa azoblaydi, xohlasa uni kechiradi deganlar. Demak, mana hadisda ochiq dalil turibdiki, namoz insonni qiyomatda eng birinchi jannatga kirishligiga kafolat bo'ladigan narsa. Agar qiyomatda insonning namozi to'liq bo'lib kelsa deyilyapti, biror narsani noqis qilmay, namozni haqqiga yengil qaramay, Alloh qiyomatda unga ahd berar ekan jannatga kirgizishlikka. Kim ulardan birorta narsani noqis qilib kelgan bo'lsa, ularda haqqiga yengil qarab, Alloh huzurida unga ahdi yo'q. Xohlasa azoblaydi, xohlasa mag'firat qiladi, deyaptilar. Endi e'tibor bering hadisda, ularda haqqiga yengil qarab degan, biror namozni kamaytirsa deyilyapti. Inkor qilib emas, inkor qilib kamaytirsa, u kofir u. Shubha yo'q unda hech qanaqa. Yengil qarab namozni kamaytirgan odam. Yengil qarab kamaytirgan degani, ya'ni dangasalik qilib o'qimagan namoz. Qizig'i shu hadisda benamozni kofir deyuvchilar ham, benamozni kofir emas deyuvchilar ham dalil qiladi. Qanday qilib desangiz, mana qarang. Benamozni kofir emas deyuvchilar aytadiki, hadisda oxiriga qarang. Xohlasa azoblaydi, xohlasa kechiradi deyilyapti. Kimni xohlasa azoblaydi, xohlasa kechiradi deyiladi? Musulmonni. Kofirni xohlasa kechiradi deyilmaydi, Alloh kechirmasligi aniq uni. Kechirmayman deb qo'ygan chunki. Kofirni Alloh kechirmayman degan. Shu joydan olib nima deydi? Benamozni kofir emas deyuvchilar, mana ana shu hadis dalilki, benamoz kofir emas. Chunki xohlasa kechiradi deyaptilar, deyishadi. Xo'p, kofir deydiganlar nima deydi bunga? Kofir deydiganlar aytadiki, biz benamoz deganda kimni nazarda tutyapmiz? Benamoz deganda namoz o'qimay yuraveradi. Hadisda aytilayotgan odam bo'lsa, inta qolsa min hunna shay'an, bitta qaysidir namozga e'tiborsizlik qilib uni noqis qilib qo'ygan bo'ladi. Ya'ni bir yo'li haligi umuman namoz o'qimay yurgan odam haqida gap ketmayapti hadisda. Inta qolsa min hunna shay'an. Namozlardan bir narsasini kamaytirgan. Bir masalan, bir mahal o'qimay qo'ygan namoz. Bir ikki marta o'qimay yurgan. Ba'zilar borki, masalan, vaqtim bo'lmaydi deb peshin o'qimaydi. İşte bo'laman chunki har kun deydi. To'rt mahal namoz o'qiydi lekin. Ba'zilar bomda o'qimaydi. Men charchayman, uxlab qolaman deydi. Ana shunga o'xshagan odamlar haqida kelgan hadis. Buni biz mana namoz benamoz darsida ham o'tdik. Ulamolar shu uchun ham benamoz kofir degan masalada ko'p ixtilof qildi. Nechta namozni tark qilish kerak uni kofir deyish uchun? Biz ham masalan bir mahal namozni o'qimay yurgan odamni kofir demaymiz. Benamozni kofir deganda shunaqa odamni nazarda tutamizki, namoz o'qimay yuradi umuman u. Peshonasi sajdaga tegganini bilmaydi. Lekin musulmonmisan desangiz ha deydi. Namozga yengil qaraydi. Ana shu odam haqida gap ketyaptimi hadisda yoki bir ikki marta endi yengil qarab namozni masalan bomdodga turgisi kelmaydi, uxlab qolgan. Xiftonga charchab borib uxlab qolgan, yengil qarab, o'zi aslida namozxon. Ana shunaqa odamlar haqida gap ketyaptimi? Zohirdan mana ko'rib turibsiz, hadisda ikkinchi toifa haqida gap ketyapti. Umuman namoz o'qimay yuradigan odam haqida gap ketgan yo'q. Inta qolsa min hunna shay'an deyapti. Ozmoz bu narsalarni kamaytirib qo'ygan namozda. Yengil qarab, ya'ni bomdodga turgisi kelmaydi, uxlaydi. O'zi namoz o'qiydi. Tonda bor charchab uxlab qoladi. O'zi namozxon lekin. Dangasa, o'qish yoqmaydi, uxlaydi. Lekin ommadan olganda namoz o'qiydi. Ana shunaqa odam haqida gap ketyapti. Xohlasa Alloh kechiradi uni, xohlasa azoblaydi shu qilgan ishiga. Qip qizil benamoz haqida gap ketayotgan yo'q-da hadisda ya'ni. Qizig'i asl qarang. Yana bizda bir narsa bor-da. Hadisda aytilishidan maqsad nima o'zi? Benamozlarga uzr berishmi? Aksincha benamozlar xatarda ekanligini tushuntirishmi? Maqsad nima hadisdan? Maqsad hadisdan maqsad benamozlarga uzr berish emas, aksincha namoz yo'qligi xatar ekanligini tushuntirilyapti hadisda.
Allah huzurunda unga ahdi yo'q deyapti. Endi siz uni musulmon deb uni qo'ltig'iga supurib kelganingiz nima foydasi bor? Alloh huzurida ahdi yo'q deyapti-ku ochiq hadisda. Ahd yo'q degani nima degani? Va'da yo'q unga, kafolati yo'q jannatga kirishiga degani. Kim do'st unga? Bugun uni ha sen musulmonsan degan odam do'stmi unga? Yoki shu ahvolingda o'lsang Alloh huzurida senga hech kafolat yo'q degan odam do'stmi unga? Unga yoqmasa ham ana shu ikkinchi odam unga do'st bo'ladi. O'lsang harom o'lasan hozir, Alloh huzurida senga kafolat yo'q degan odam do'st bo'ladi unga. Uni sen ham musulmonsan degan odam emas, chunki unga va'da yo'q, ahd yo'q, unga noaniq narsaga uni boshini tikkan odamga do'st deyilmaydi. Masalan, bir misol bugungi kunda. Bir odam biznes qilmoqchi. Sizdan shu biznesiga katta pul so'rayapti masalan. Ayni shu paytda u ish o'zi hali taktubi yo'q, noma'lum narsa bo'lsa. Endi shu narsaga siz ishona olasizmi pul bergani? Ishona olmaysiz-ku, to'g'rimi? Va'da yo'q, sizga aytayapti-ku, o'zi va'da bera olmayman lekin deyapti. Birdan savol aytasizki, "Ah, va'da bera olmasangiz, nima qilaman men ish qilib?" deysiz, to'g'rimi? Va'da bera olmasangiz, nima qilaman men ish qilib?" deyapti. Ha, yo, lekin katta ehtimol aytayapti-ki, katta ehtimol bankrot bo'lib ketamiz deyapti. Pulimiz yo'qolib ketadi, katta ehtimol bor deyapti. Shunga qaramay, "Ha, yaxshi bo'lib ketadi, pul tikolasizmi?" Pul bu oddiy, to'g'rimi? Tikmaysiz, qiziq odam ekan bu odam deysiz. O'z og'zimga aytib turibdi, katta ehtimol ish orqaga ketadi. Bu ketishligi juda ham kam ehtimol, 10%, 5% ish yurib ketishi mumkin, lekin katta ehtimol ish yurmaydi deyapti. Pul tikasizmi shunaqa narsaga? Tikmaysiz-ku. Qanday qilib endi oxirat tikasiz? Bir odamni oxiratini tikib unga pushpushlaysiz. Sen ham musulmonsan, yaxshi bo'ladi hammasi deb. Ahd yo'q, Alloh huzurida deyapti. Ishonch yo'q, va'da yo'q bi namozga. Shunaqa qilib uni qo'rqitish haqida kelgan hadisni olib, uni qanday qilib endi siz uni qo'ltig'iga supurib kelib yana uni pushpushlaysiz? Sen ham musulmonsan, Alloh xolisa kechirib yubor degan. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytadilar. Biz masjidda o'tirgandik. Bir odam tuyasida kirib keldi. Masjidga tuyasini cho'ktirdi. So'ngra tuyasini bog'ladi. So'ngra odamlarga aytdiki, "Qaysilaring Muhammad sizlar?" dedi sallallohu alayhi vasallam. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odamlar o'rtasida yonboshlab o'tirgandilar yoki suyanib o'tirgandilar. Odamlar aytdiki, "Mana bu suyanib o'tirgan oppoq kishi" dedi. Ya'ni Rasululloh oppoq kishi bo'lganlar. Ana shu kishi deyshti. Shunda Rasulullohga u odam aytdiki, "Ey Abdulmuttolib" dedi. Ya'ni "Ey Abdulmuttolibning bolasi" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Senga javob qildim, gapiraver" dedilar. U odam aytdiki, "Ey Muhammad" dedi. "Men sendan bir narsalar haqida so'rayman. Senga sal qattiq tiyaman so'raganimda. Menga jahling chiqmasin o'zingda ichingda, ya'ni g'azab qilma menga" dedi. Shunda so'radilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Bu odam endi Rasulullohga bunday qo'pol gapirayotganining sababi arabiylardan bo'lgan. Bu o'sha Zimom ibn Salaba qissasi oxirida keladi hozir. Arabiylardan bo'lgan bu kishi, ya'ni. Shunchidan o'zi ogohlantirib qo'yapti, "Sizga qattiq tiyaman men" deb. Rasululloh aytlarki, "Xohlagan narsangizni so'raver" dedilar. Yani, "Qattiq desang ham qattiq tiyaver". Arabiylarga Rasululloh chunki uzr berganlarda, endi ular bo'lgan shu. Ulardan yaxshi muomala kutmang hech qachon. Kishi aytdiki, "Robbingiz bilan sizdan so'rayman. Sizdan oldingilarning ham Robbisi bilan sizdan so'rayman. Alloh sizni odamlarga hammasiga payg'ambar qilib jo'natdimi?" degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Allohumma na'am" dedilar. Ya'ni Allohimni guvoh qilib aytamanki, "Ha" degan. Yana aytdi, "Sizdan Alloh nomi bilan so'rayman. Alloh sizga 5 mahal namozni bir kecha kunduzda o'qishimizni buyurdimi?" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Allohumma na'am" dedilar. "Ha" dedilar. "Sizdan Alloh nomi bilan so'rayman. Alloh sizga yilda bir oy roza tutishimizni buyurdimi?" dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Allohumma na'am" dedilar. "Ha" dedilar. Ramazon ro'zasida. "Sizdan Alloh nomi bilan so'rayman. Mana bu boylarimizdan sadaqalarni olib, uni faqirlarimizga tarqatishlikda, ya'ni zakotni ham Alloh buyurdimi?" degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Allohumma na'am" dedilar. "Ha" dedilar. Xullas, islom arkonlari haqida so'rayapti mana. Iymon, tavhidda, ya'ni namoz, ro'za va zakot haqida so'radi. Endi haj haqida so'ramadi. Sabab ba'zilar aytganki, unda hali haj farz bo'lmagan degan. Ba'zilar aytganki, farz bo'lgan bo'lsa ham haj uni hamma bilgan. Chunki mushriklar ham haj qilardi. Yangilik mana bu narsalar. Ro'za tutish bir oyda bir, 40%ini zakot olish mol mulkni, yolg'iz Allohga sig'inish, namoz o'qish 5 mahal. Yangilik mana shular. Haj hech kim yangilik bo'lmagan. Kofirlar ham haj qilgan. Shuning uchun hajni so'rab o'tirmagan deyilgan. Shunda haligi odam aytdiki, "Men siz keltirgan narsalarga iymon keltirdim" dedi. "Men qavmimdan kelgan ortimdagilarning elchisiman men" dedi. "Men Zimom ibn Salabaman. Banu Sa'd ibn Bakrdan kelgan ularning birodariman men" dedilar. Mana shu hadis ko'pchilik hozir ko'tarib yuradi. Ko'pincha mana hizbiylar yopishib oladi mana shu hadisga.
İslam şu deydi. Zima ibn Sa'laban İslam'ı manuş İslam deydi. Şunda başka rivayetlerde kigen şu kişi aytganlar şulardan men bir ontasini kamaytirmayman deganlar. Ko'paytirmayman deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam keyin rost aytayotgan bo'lsa jannatga kiradi deganlar. Shuni olib olib ba'zilar nima deydi? Mana islom shu o'zi, boshdan ortmanglar deydi. Jon-jon kitob o'qib boshdan ortmanglar, islom shu o'zi deydi. Ana shu uchun o'sha bari dangasalar, ish yoqmaslar, orqasini bosib kitob o'qishga yaramaydiganlar ana shu hizblarga qo'shilib oladi. Bu yolg'on emas bu narsa. O'tirib, simishcha choqib, gap berib, tur sotib, keyin videolayf qilishadi, mana qarang. Kitob o'qi, dars qil shuncha vaqt ichida desangiz, kitob o'qish nima kerak boshdan ortib deydi. Mana islom shu o'zi. Tavhidga sig'inasanmi, yakka yagona Alloh deb bilasanmi deydi. Ha. Namoz o'qiysan besh mahal deydi. Ha, bo'ldi deydi. Ro'za tutasanmi, Ramazon kelsa ha. Zakot beryapsanmi? Ha, bo'ldi islom shuda endi. Mana Rasululloh aytganlar-ku deydi. Zimom ibn Sa'laban yozib olishgan. Sasin. Arabiymisan sen? Zimom ibn Sa'labaga Rasululloh rozi bo'lganlar. Ajdar alla ya'lamu hududa ma anzalallohu ala rasuli. Ular Alloh rasuliga tushirgan hududlarni eng bilmaydigan ana shu jaydari odamlar bular degan. Tushunmaydi ya'ni. Ana o'sha uchun Rasululloh islomni unga chigallashtirmasdan ana shu shuni qilsang ham senga katta gap deb jo'natib yuborganlar. Lekin mana de Abu Hurayra mingdan oshiq hadis aytgan. Ibn Umar mingdan oshiq hadis aytgan. Oysha onamiz, Ibn Abbos tafsir qilgan Qur'onni, Ibn Mas'ud fiqhdan qancha masalalarni o'rgatishgan. Din to'rtta narsa emas-ku faqatgina. Zima ibn Sa'laban hadisiga o'xshab olib butun ummatni dini shunaqa bo'lish kerak degani emas-ku. Ummatni jaholatga yetaklash ochchasiga bu Zima ibn Sa'laban hadisini olsang bo'ldi deb. Shu bilan jannatga kirib ketasan deb yuraverish. Endi bularga xafa bo'ladi o'qimaysizlar desangiz, o'qimaydida. Jiddiy o'qimaydi hech qaysi bir. Quruq qavsimizga choqib, videolayf qilib o'tirishadi. Xullas, bu hujjat chiqmaydi bu narsadan bularga, ya'ni islomni shu to'rtta narsaga cheklab qo'yishlikka. Balki bu shu arabiylarda saviyasiga ko'ra gapirilgan narsa. Keyin islomni ular Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan shunday to'g'ridan-to'g'ri olardi ular. Boshqa narsaga boshni qotirib o'tirishga hojati ham yo'q edi. Axir biz Rasulullohdan hozir 1400 yil uzoqlashib ketdik. O'rganayotgan narsamiz o'zi rostdan Rasulullohning dinimi yo bir chaypab yuborilgan, chayqab yuborilgan dinmi u? Qancha bitta toifalar chiqib ketdi orada. A shuni aniqlab olish uchun jovon-jovon kitob o'qishga majburmiz biz. Uzoqlashib ketdik biz risolat zamonidan. Zimom ibn Sa'labaga o'xshab oldimizda Rasululloh bo'lsa ekan, shunday borib so'rab olsangda bo'ldi, men ham shuni qilaman deb ketaversang. Bilish kerak-ku odam yurgan yo'li o'zi to'g'ri yo'lmi? Hayotda to'rtta narsa bilan yashab bo'lmaydi-ku. Namoz, ro'za, zakot bilan. Qancha narsalar borki hayotda uni shug'ullanish kerak, fiqh kerak odamga. Kim uni o'rgatadi odamlarga? Kim o'rganadi uni? Abu Qatada ibn Rib'i xabar qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar. Alloh azza va jalla aytdi. Ummatingizga 5 mahal namozni farz qildim va o'z huzurimda ahd yozdimki, kim ularni vaqtida muhofaza qilsa, uni jannatga kirgizaman dedim. Kim ularni muhofaza qilmasa, mening huzurimda unga ahd vafo yo'q. Xohlasa kechiraman, xohlasa kechirmayman degan joyi ham yo'q dedi mana. Yo'q deyapti. Ahd vafo mening huzurimda unga yo'q. Shu hadis kifoya benamoz odamga. يا بلسم النطوي